Üke. Men bola o'g'irsiman. Men bilan ketasan endi. 2 minutda kelay. Men bilan ketasan uka. O'g'il bola yig'lasang ham bo'lmaydi uka. O'g'il bolaga o'xshab qaltiramay tur. Ko'zimga qara, faqat. 5 minutda kelay. 5 minutda nech bo'l? 5 minutda nech bo'l? 500 ming bormi-da? Ma. Ha, bir pechat. Uyingdagilar bermasachi? Beradi. Nima deb olib chiqasan? Dada, pul bering deb. Nima gadiydi? 500 ming ko'p bu deydi. Bizam bir oradin nima? Bola o'g'risi yap chiqaman deysan. Yo'q. Unda men sotib qo'ygan bo'lsam. Una demayman. Unda men sotib qo'ygan. Una demayman. Nima deysan? Una deb. O'zimga 5 ming bering, lazer olaman deyman. Keyin sizga beraman. Ha, lazer olmasdan menga berasan-a? Xo'p. Uka, hozir 5 ming olasan mendan. Lazer olib, kechqurun meni ko'zimga solasan, bo'ptimi? Bo'ptim dedi. Solasan ko'zimga. Yo'q. Hazirlashdim. Tamam. Opa de